Botirjon, rossiyalik tadqiqotchilar Moskvada 500 000dan ziyod mehnat muhojirlarini ishsiz qoldirganini bildirishdi. Bu raqamlar qanchalik haqqoniy deb o'ylaysiz? Albatta bo'lishi mumkin, bundan ko'p ham bo'lishi mumkin, sababiki ko'pchilik migrantlar ishlaydigan mana shu xizmatlar, mana o'sha oziq-ovqat bilan bog'liq restoranlar, kafelar, undan tashqari oziq-ovqat bilan bog'liq bo'lmagan barcha do'konlar, magazinlar ishlamayapti. Dedik o'sha yana mana qurilishda ham Moskvada va bir qancha vaqt to'xtab turdi. Bularni hammasi albatta ko'plab mehnat muhojirlarini ishsiz qolishga olib keldi albatta. Qurilish va xizmat ko'rsatish sohalarini ta'kidlayapsiz. Yana qaysi sohalarga ta'sir qildi karantin cheklovlari? Endi asosan biziklar shu xizmat ko'rsatish, qurilish sohasida, qurilish sohasida ancha salmoqli miqdorda hamkorlar ishlashadi. Undan tashqari mana shu oziq-ovqat bilan bog'liq bo'lmagan do'konlarda ham ko'pchilik ishlashadi, har xil nima kasblarda. Va o'sha xizmat nima deylik, restoranlar, kafelar juda ham ko'pida biznikilar shu oshpaz bo'lib, farrosh bo'lib yoki bir ofitsiant bo'lib ishlaganlar juda ham ko'p. Albatta bularni ahamiyati va o'zi oqibatda ko'rdingiz Moskvada adashmasam shu dvorniklardan tashqari va bir davlatni tashkilotlardan tashqari deyarli barcha sohalarda ishlamay turdi. Albatta bu nafaqat migrantlarga balki Rossiyaning o'zini fuqarolarining ham juda ham katta miqdordagisi shu ishsiz o'tirishga sabab bo'ldi bu narsa. Doim mehnat muhojirlari bilan muloqotdasiz, karantinni 2-oyi ketyapti. Ular qanday kun ko'rishyapti? Albatta ko'pchilik og'ir ahvolda, sababi endi ishlamagandan keyin biznikilarga deki mana rasmiy ishlasa ham, rasmiy ishlamasa ham Rossiya fuqarolaridan farqli o'laroq ko'pchiligi bilan o'sha tezroq shunaqangi karantin e'lon qilingandan keyin ularni qanaqadir noqonuniy ta'tillarga chiqarish, ish haqi to'lanmaydigan yoki ishdan vaqtincha bo'shatib turish, qisqartirish kabi holatlar juda ham ko'p uchradi. Bu ishlab turgan bo'lsa ham ko'pchiliklarni hattoki o'sha mart oyi uchun ham, hatto fevral oyi uchun ham ish haqlarini vaqti bermaganlari bor. Ko'pchilik ishlarda bir oy, ikki oy shunaqa kechroq shunaqa ish haqini berish qanday amaliyoti yo'lga qo'yilgan. Hatto shularni ham ololmagan odamlar bor, bizga kelib murojaat qilishyapti ish haqini olish bo'yicha. Va albatta mana shu mart aprel oylarida yashagan mayda ham oxiriga qarab ketyapmiz. Bu yerda yashash bor, oziq-ovqat bor, ijara haqqi bor. Bularni agar ish haqi bilan pul topmasa, albatta ularni to'lash bilan bog'liq muammolar kelib chiqyapti. Eng ko'proq men tushunishim bo'yicha oziq-ovqatdan ham shu eng qiynab turgan masala fuqarolarimizni ijara haqqini to'lash. Chunki oziq-ovqatini masalan ko'p pul kesmas, bir amallab qilinadi ko'pchilik bo'lib, lekin ijara haqqiga kelganda haqiqatdan ham ijara haqqi salmoqli o'sha xarajatlarni to'g'ri keladi va bu narsani agar o'sha uyni egalari, xonadon egalari yordam berib, yo'l qo'yib bermasa, juda ham ko'pchilik qiynalib ahvolga qolib, hatto ba'zilari ko'chada qolganlari ham bor. Sizlarga bo'layotgan murojaatlar haqida gapiryapsiz. Karantin boshlangandan beri migrantlarga yordam ko'rsatib kelyapsizlar. Shu davr mobaynida qancha odam murojaat qildi? Bizga endi biz doim ishlab turibmiz. Bir fuqarolarni qabul qilish albatta vaqtinchalik ofisimizda bo'lmagani bilan doimiy telefon aloqadamiz. Bu shunaqangi ish haqi bo'yicha murojaatlar kamaygani yo'q, ko'paysa ko'paydi, kamaygani yo'q. Endi albatta ko'p savollar asosan shu charter reyslar haqida, bundan oldin patent to'lovi haqida edi, hujjatlar bilan bog'liq. Mana ancha-muncha bir amallab tushuntirib oldik, ya'ni kim patent to'lovi bo'yicha muammolar, savollar ancha kamayib qoldi. Ko'pchilikda endi hozir registratsiyani cho'zish bilan bog'liq savollar ko'payyapti, lekin mana may oyini 12-sidan boshlab ofisga qabul qilish boshlagan bo'lsak, kelganlarda asosiy miqdori shu ish haqi bo'yicha, ish haqini ololmaganligi bo'yicha, boshqa bo'yicha shunaqa arizalarga murojaat qilishyapti. Biz 10 ga yaqin migrantlar bilan qanday kun ko'rishayotgani haqida yozma savol javob qildik. Ko'pchilik iyun oyidan ishga chiqishni umid qilib turishgan ekan. Sizni taxminlaringiz qanday? Moskvada hozir eng qiyin vaziyat Moskvada. Iyun oyidan boshlab karantin cheklovlari tugab, muhojirlar ishga chiqadi deb o'ylaysizmi? Endi sekin asta Moskva shahri, mana hozirgi kunda Rossiyada eng qattiq, og'ir nima deylik, qattiq choralar o'sha Moskva shahrida bo'lib turgan bo'lsa, o'zi kasallikning eng ko'p tarqalgan joyi shu yerda. Lekin asta-sekinlik bilan Moskvani o'zida ham mana 12 maydan boshlab hattoki qurilishni ba'zi qurilish turlariga, yana boshqa tashkilotlarga ham ishlashga ruxsat berildi. Asta-sekinlik bilan, ya'ni kim karantin shartlari qisqarib kamayib bormoqda. Rossiyani boshqa regionlarda bo'lsa, ancha undan ham kam, yaxshi, yengilroq holatlar bor. Chunki hamma regionda o'zining holatiga qarab har bitta o'sha gubernatorga o'ziga ruxsat bergan, ya'ni o'zi vaziyatdan kelib chiqib bir qaror qabul qilishiga. Shundan kelib chiqadigan bo'lsak, mana Moskva viloyatida hattoki 25 maydan boshlab elektron propislar, ya'ni ruxsatnomalar bekor qilindi, ya'ni bu ruxsatnoma talab qilinmayapti. Bu ham ancha yengillik bir tomondan, chunki muhojirlarimiz hatto shunaqangi
ayniqsa xususiy ishda ishlab turgan yo biror bir tashkilotda ishlamay turganlari ko'chaga chiqishga ishga borib ketishda ham mutlaqo ko'plab muammolarga duch kelishyap turgan edi. Endi umid qilamizki, o'zi Rossiyani o'zini mahalliy aholisi ham zerikdi. Ya'ni kim martni yarimi, aprel, mana may to'liq o'tilgan bo'lsa, ko'pchilik umid qilyapti, mana 31 maygacha bo'lsa, 31-dan keyin 1 iyundan boshlab chiqishga. 1 iyundan balki hamma sohalarga bermasa ham, lekin ko'pchilik sohalarga ruxsat berishlari kutilyapti. Endi oxirgi etapda aytilgan o'sha restoran kafelarga, oziq-ovqat shunaqangi odamlar yig'iladigan restoran kafelarga eng oxirgi 3-chi bosqichda ruxsat berilishini aytib o'tgan Moskva shahar meri. Shuni endi balkim bu narsa keyinroq bo'lsa ham, lekin boshqa sohalar ishga tushib qolsa, hattoki mana oddiy deylik do'konlar, ya'ni o'sha oziq-ovqat bilan bog'liq bo'lmagan do'konlar ishga tushsa ham, ancha-muncha odamlarimiz ishga qaytib, ishlarni topib qolishadi. Umidimiz bor shunaqa.